Aholi uchun munosib turmush sharoiti, bu hududlardagi infratuzilma, ichki yo'llar, ichimlik suvi, elektr energiyasi va gaz ta'minoti, shuningdek oqova suv tizimi munosib darajada yo'lga qo'yilgan bo'lishi, shu bilan birga sport sog'lomlashtirish va madaniy hordiq uchun yetarli tuzilmalar tashkil etilganligi bilan belgilanadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori shu yo'nalishdagi ishlarni munosib darajada yo'lga qo'yish orqali hududlardagi muammolarni hal etishga qaratilgan. Qaror ijrosi yuzasidan Yangi hayot tumani Marhamat mahalla fuqarolar yig'inida 337 kvadrat metr maydonda nuroniylar choyxonasi qurib foydalanishga topshirildi. Binoda tuman faxriylari bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish uchun zarur shart-sharoitlar yaratildi. Ayni kunlarda Yangi hayot tumani Yangi umid mahalla fuqarolar yig'inida zamonaviy 2 qavatli sport sog'lomlashtirish markazi bunyod etilmoqda. Bu qurilish majmuasi bolalar sport maskani deb nomlanadi. Bu qurilish maskani prezidentimiz, yurtboshimiz 48-chi qarorlari bo'yicha shu mahallalarning infrastrukturasi va yoshlar, bolalar sportini rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan rejali ishlardan biri hisoblanadi. Majmuamiz shu yilning avgust oyiga mo'ljallashtirilgan topshirish. Bu yerda asosan 12 yoshgacha bo'lgan yosh farzandlarimiz o'sha sportning hamma turlari, kurash, qizlar uchun gimnastika, karate, boks, hamma yo'nalishi bo'yicha sport bilan yoshlarimiz o'zini mahallasidan chiqmay turgan holda sport bilan shug'ullanadi. Shu bilan birga Sergeli tumani Izzat mahalla fuqarolar yig'inida sun'iy qoplamali futbol maydoni hamda street workout maydonchasini qurish ishlari avjida. Bu yerda bolajonlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishi, sport bilan shug'ullanish uchun sharoitlar yaratilib, atrofi to'liq obodonlashtiriladi.